O'zbekiston ijtimoiy davlat sifatida belgilandi. Ushbu ibora mas'uliyatli vazifalar, yaxshigina maqsadlarni zimmamizga yuklamoqda. Haqsiz Hamzaga, aholining ijtimoiy jihatdan himoyaga muhtoj qismi bor. Ya'ni ishsiz, nafaqaxo'r yoki imkoniyati cheklangan insonlarni qo'llab-quvvatlash, sog'liq va mehnatni himoyalash. Umuman olganda ijtimoiy tengsizlikni yo'qotish bu ijtimoiy davlatning oldiga qo'ygan dolzarb vazifasidir. Bugun biz mehmonlarimizga ijtimoiy davlat ichida yaratilgan ijtimoiy tadbirkorlik haqida gapiring deymiz. Assalomu alaykum. O'zi ijtimoiy tadbirkorlik nima o'zi? Mavzu yuzasidan bizda bir lavha bor. Avval shuni e'tiboringizga havola qilamiz va keyin dasturni boshlaymiz. Siz ko'rib turgan qurilish mollari ko'zi ojiz insonlar tomonidan qayta ishlanyapti. 5 soatlik ish vaqti va 1 oylik tayyor mahsulot hajmi 50 mingtadan ko'p. Biz asosan suv mahsulotlari, har xil napitka mahsulotlarini ishlab chiqaramiz. Akvaoynalar uchun oshiq-mashiq mahsulotlarini ishlab chiqaramiz. Ruchkalarni ishlab chiqaramiz. Shpinkalit ishlab chiqaryapmiz hozirgi kunda. 47 ta ko'z ojiz ishlaydi. Bari qo'l mehnati bo'lgani uchun qo'lda ishlaydi. Bizlarda avtomat yo'q. Pastda sog'lom insonlar bizlarga shuni kesib, to'g'irlab beradi. Bu ko'z ojizlar shuni ishlab chiqaradi. Hammasida mana shunaqa stollar bor. Har stolda 2 ta, 3 odam o'tirib ishlaydi. Qo'lda ishlagandan keyin temirni ushlash baribir noqulay bo'ladi. Qo'lqoplar beramiz bularga. 1.5 million so'm oylik olishlariga qaramasdan, ishsiz emasligidan, qo'lida hunari borligidan mamnun hamyurtlarimiz ish jarayonida kichik bir natijadan ham boshi ko'kka yetadi. 250 mingtacha oshiq-mashiq ishlab chiqariladi. 30 mingtacha mana bu shpinkalit ishlab chiqariladi. Endi yana bir 40 ming, 50 mingga zakaz bor deyapti, aynan ruchkasini ishlab chiqaramiz. Xudo xohlasa bular keyingi haftalarga ishga tushadi. Ishlab chiqargan mahsulotlarimiz respublikamizning ichki bozorlariga sotiladi. Odam qilgan ishni odam qiladi deganlaridek, kimdir ishidan nolayotgan bir paytda bu kabi insonlar har bir daqiqasida jamiyat rivoji uchun hissa qo'shayotganidan baxtiyor. Rejalar ham yomon emas. 2029 yilga reja qilib qo'yganmiz. 3-4 bosqichlama sekin-sekin mahsulotlarimizdan qo'shib bormoqchimiz. Ijtimoiy agentlik bilan birga hamkorlikda ko'z ojizlik uchun xassa bularni Braille priborini ketma-ketlikdan bu yilda 2 izdelarni topshirish maqsad qilib qo'yganmiz. Keyingi yilga yana 3 izdelarimiz tushadi. Shu bilan sekin-sekin ko'paytirish jarayonidamiz. Jamiyat hayotida har tomonlama ishtirok etishlari uchun shart-sharoitlar yaratish, ularning kasb va bilim olishlari uchun imkoniyatlarni kengaytirish, boshqa fuqarolar bilan teng sharoitlar yaratish bugungi kunning asosiy vazifasidir. Ijtimoiy tadbirkor degan maqom qanaqa imtiyozlarni beradi o'zi tadbirkorga? Ijtimoiy tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan tadbirkorlik subyektlariga, ya'ni ishchilarning 50% nogironlar tashkil qilgan va oliy ustav fondini 50% shu nogironlik bo'lgan ishchilarni oyligi uchun taqsimlangan korxonalar uchun to'g'ridan-to'g'ri shartnoma qilish yo'li ochib berilgan. O'zekspo savdo markazida inson uchun deb nomlangan savdo ko'rgazmasi tashkil qilindi. Bu birinchi bor nogironligi bo'lgan jamiyatlar o'rtasidagi respublika miqyosida o'tkazilgan ko'rgazma bo'lib, ko'rgazmani o'tkazgunga qadar 200ga yaqin shu tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullangan tadbirkorlarni o'rganib chiqilgan bo'lsa, ko'rgazmada 170ga yaqin nafari qatnashdi va 360 milliard so'mga yaqin bo'lgan mablag' asosida shartnomalar tuzildi. Hozirgi yangi tahrirdagi qonunga ko'ra, o'sha nogironlik ishchilarini 50% nogironlar tashkil qilgan xususiy tadbirkor yoki yakka turdagi tadbirkorlar ham o'zlarini bemalol ijtimoiy tadbirkor hisoblashlari mumkin. Ijtimoiy himoya milliy agentligining oldida qanday vazifalar bor o'zi? Maqsadlari haqida xabardormisiz? Bu haqda bizda lavha bor. Tashkil etilganiga joriy yilning iyun oyida roparosa 1 yil to'lgan Ijtimoiy himoya milliy agentligining asosiy maqsadi fuqarolarning ijtimoiy himoyaga doir huquq va manfaatlarini so'zsiz ta'minlash,
Aholiga ko'rsatilayotgan ijtimoiy xizmatlar sifatini tubdan oshirishdan iborat. Bundan tashqari nogironligi bo'lgan shaxslar va nogironligi bo'lgan bolalarning parvarishi bilan band bo'lganlar uchun yangi nafaqa turlari ham joriy etildi. Ijtimoiy siyosatni amalga oshirish borasida respublikamizning turli shahar va tumanlarida 208 ta inson ijtimoiy xizmatlar markazlari tashkil etildi. Markaz va ijtimoiy xodimlar tomonidan ko'rsatiladigan xizmat turlari yanada kengaytirilib, 12 toifadagi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga 100 dan ortiq xizmat va yordamlarni ko'rsatish mahalla darajasiga tushirildi. Bugungi kunda ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali har oyda 1.1 milliondan ortiq kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasi va moddiy yordam to'lanmoqda. Shuningdek, o'tgan yil davomida 41071 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj shaxslar 47648 dona protez moslamalar va reabilitatsiya vositalari bilan ta'minlandi. 2024 yilning 1-yarmida esa 10 mingga yaqin nogironligi bo'lgan shaxslar davlat tashkilotlari va xususiy sektorlarga ishga joylanib, ularning doimiy bandligi ta'minlandi. Nogiron bolasi bor onalar, yolg'iz keksalar, mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilar, xullas ushbu ro'yxatda ko'rsatilgan toifalarning muammolari ijtimoiy tadbirkorning qo'liga ishga borishi bilan ijobiy hal etilib, sanoqdan chiqariladi. Shundaymi? Ya'ni yangi yo'nalishni ishlash tartibi haqida gapirib bersangiz. Yangi yo'nalishni ishlash tartibi hozirgi kunda asosiy urg'u nogironligi bo'lgan, lekin mehnatga layoqati bor fuqarolar o'rtasidagi foydani ko'zlab qaror qabul qilingan bo'lsa, hozirgi kunda bu ko'rsatkich yana ham jadallashib, nafaqat nogironligi bo'lgan, balki boquvchisini yo'qotgan yoki bo'lmasa jazoni ijro etish muassasasidan qaytgan va ish topishga qiynalib turgan yoki oilaviy zo'ravonlik asosida qiyinchilikka tushib qolgan ayollar yoki shu kambag'allikka moyilligi bo'lgan oilalarni shu qiyin holatdan chiqarish yuzasidan ham chora-tadbirlar ko'rib chiqilmoqda va o'ylaymanki, nafaqat hozirgi kunda nogironligi bo'lgan shaxslarni ishga qabul qilganlar bilan birga shug'ullanishdan tashqari, ushbu yuzaga kelgan ijtimoiy iqtisodiy yordamga muhtoj bo'lgan aholi qatlamiga ham keng yo'l ochib berib, ijtimoiy yordamga muhtoj bo'lgan fuqarolarimiz uchun ham keng ko'lamdagi hayotga bo'lgan yo'l ochib beriladi deb o'ylayman. Imkoniyati cheklangan ijtimoiy himoyaga muhtoj shaxs ishga joylashguncha davlatdan ma'lum miqdorda qo'llov olib turadi. O'sha nafaqa oladi. Ishga joylashgandan keyin ular davom etadimi shu qo'llab-quvvatlash qo'shimcha sifatida saqlanib qoladi, to'g'rimi? O'sha bolaligidan nogironligi bo'lgan shaxslar nafaqasi ishga kirgandan keyin ham saqlanib qoladigan narsa. O'tgan yili fevral oyida prezidentimiz tashabbusi bilan 20 mingdan ortiq o'sha nogironlik bo'lgan shaxslarni ish bilan ta'minlash masalasi qo'yildi. Ya'ni ularni ijtimoiylashuv maqsadida, ularni faolligini oshirish maqsadida va mana shu davlat organlari va bank tizimida 51 mingdan ortiq, ya'ni vakansiyalar e'lon qilindi va unga 11 mingdan ortiq, demak, nogironlik bo'lgan shaxslar o'zlari nomzodlarini qo'ygan bo'lsalar, bugungi kunda 3 mingtasi ish bilan ta'minlangan. Nogironligi bo'lgani bilan umidlari va maqsadlari cheklanmagan shunday insonlar borki, ular haqida bugun gapirmasak bo'lmaydi. Ermatova Shahlo, hozir 34 yoshdaman. Ko'pgina hunarlar bilan, kasbi bilan shug'ullanaman. Ulardan biri mana shu to'quvchilik bo'ladi. Katta opam o'sha to'garaylarga borganda to'qiyotganini ko'rib, nima qilardim-da? Qiziqib ko'rib, nima qilib, to'qib ko'rardim o'zim ham. Qo'llanayotganimga 10 yildan oshdi. O'zim yaxshi o'rganib qilgandan keyin o'sha mahalladagi qizlarga ham o'rgatish boshladim. Hatto o'g'il bolalar ham kelardi o'rganishga. Albatta yaxshi daromad topsa bo'ladi bundan. Odamlarning egnida o'sha o'zingiz to'qigan, o'zingiz qo'llaringiz bilan bitgan narsa ko'rsa odam juda ham xursand bo'ladi deb harbat. Keyin men inklyuziv jamiyat nogironlar jamoat birlashmasida faollardan biri man o'tda ham to'xtagim kelmaydi. Har bitta hunari, har bitta kasbni o'rganib ko'rgim keladi. Kelajakda ishlarimni kengaytirmoqchiman. Hozirda o'sha yumshoq qo'g'irchoqlarni tikish o'rganyapman. O'rganish jarayonidaman. Ijtimoiy tadbirkorlik deganda faqatgina ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamni ishga olganlar emas, balki o'zi ta'sischi bo'lib, o'zi tadbirkorlikni yo'lga qo'yganlarga ham aytiladi. Bizning davramizda shunday inson bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima faoliyat bilan shug'ullanasiz? Men hozir qurilish mollar, asbob-uskunalarni sotish savdosi bo'yicha shug'ullanaman. Kichkina tadbirkorligimiz bor. Do'kon. Internet do'kon. Internet orqali sotamiz. Mana endi hozir biz nogironligi bo'lgan shaxslarni ishga olgan tadbirkorlarning imtiyozlari haqida gapirishdi.
nogironligi bo'lgan shaxslarning o'zi tadbirkorlik bilan shug'ullansa, ularga qanday imtiyozlar bor va qanday foydalanyapsiz ulardan? Soliqdan imtiyoz 50% imtiyozlar bor va men tadbirkorligim 100 milliondan oshib ketgani uchun hozirgi imtiyozlarim 3-4% soliqqa o'tgan, lekin videoroliklar tayyorlamoqchimiz va videoroliklarni chiroyli qilib montaj qilib, chiroyli qilib saytlarga joylaydigan insonlarni ishga olish niyatim bor. Bularning hammasi uyda bajarsa bo'ladigan ishlar. Ijtimoiy qo'llab-quvvatlash deganda yana o'sha temir daftardagi ayollar, yoshlar, to'g'rimi? Reyestrga kiritilganlarni ham ish bilan ta'minlash vazifasi bor. Lekin shunaqa holatlar quloqqa chalinadiki, ma'lum bir maoshga bir ishga joylashtirish evaziga daftarga olinganlar keyinchalik u daftardan chiqarilyapti ishga joylashgandan keyin, chunki endi u ishli. Xo'p, lekin u 2 oydan keyin ishlolmay qaytib kelsa, qaytib ro'yxatga kirishi qiyinlashgan yoki uning iloji bo'lmagan joylari ham bo'lgan ekan. Umuman tadbirkorga ijtimoiy maqomni berish, toifalangan qatlamni ishonish bilan muammolarimiz hal bo'lib ketishiga qanchalik kafolat bor o'zi? Ijtimoiy tadbirkor reyestriga kirish uchun o'sha ishchilarni eng kamida 50% tashkil qilgan tadbirkor, o'sha nogironligi bo'lgan ishchisi eng kamida o'sha tashkilotda 6 oy ishlagan bo'lishi kerak. O'shandan keyingina shunday talab bor deymi? Shunday talab bor. Lekin ushbu vaqt davomida u ishchilarni 50% ini masalan 20 ta ishchisi bo'lsa 10 tasi sog'lom, 10 tasi nogironlik bo'lgan. 6 oyga yetmasdan 3 oy, 4 oy davomida ishlab, u ishdan bo'shab ketib, yana qaytib kelish hollari bor. Bunaqa holda uni nogironlik bo'lgan ishchini oldin ushbu tashkilotda 3 oy ishlaganligi hisobga olinmaydi, yana boshidan bu muddat ketadi. Hisoblanadi. Tadbirkorga qiyinchilik tug'diradi, chunki bu yerda bular nima demoqchilar? Nogironligi bo'lgan shaxs ishga olinyapti. U ishonch bilan olinyapti-da. Men bu yerda nogironlarga aytish kerak-da. Nogironligi bo'lgan shaxslardan men iltimos qilgan bo'lardim. Tadbirkorlar, firma rahbarlari sizga ishonch berib ishga olinyapti-da. To'g'ri, 10 million oylik bermasligi mumkin-da. Sizga 3 million oylik berishi mumkindir, sizga 4 million oylik berishi mumkindir. Sizda bitta xatoingiz kelajakdagi nogironlarga zarar yetkazib qo'yiladi, ishga olinmaydi. Siz ishlang, u tadbirkor 6 oydan keyin o'sha narsani oladi, o'sha imtiyozini, subsidiyasini ham, dalogdagi imtiyozini ham 6 oydan keyin oladi. O'shaning uchun iltimos qadirdonlarim, sizga qaysidir tashkilot, qaysidir firma rahbari ish taklif qildi. Oyligingizni 4 million qildi, 3 million qildi. Uyda bekor o'tirgandan nima foyda? Tadbirkorimiz ham borlar bu yerda. Sizlarda bugun bu bo'yicha ahvol qanaqa, vaziyat qanaqa? Hozirgi kunga 20 ga yaqin shu ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamni ish bilan ta'minlaganmiz. Mana yuqoridagi fikrlarga qanday qaraysiz? Ishonch bildirilgan mana shu nogironligi bor shaxslar chin dildan ishlayaptimi yoki orada bo'ladimi mana shunday bir Yo, albatta bular hozir qilish holatlari. Lekin biz ham ish beruvchi ham ularning imkoniyatidan kelib chiqib, imkoniyatini o'rganib, imkoniyat darajasida sharoitli ish qilib beramiz-da. Ularda agar imkoniyat yetmasa bu ishni bajarishga biz zum bilan shartnoma ham qila olmaymiz, baribir natijaga erisha olmaymiz. Shuning uchun ularni imkoniyatdan kelib chiqib, shuni ham hisobga olish kerak deb o'ylayman. Bugun ularga qanchagacha maosh beryapsizlar? Masalan, u o'sha daftarda tursa agar qancha oladi yordam puli masalan mahalladan? Misol uchun bugungi kunda o'rtacha oylik ish haqimiz korxonamizdagi 5 million atrofida bo'lsa, 6 million atrofida bo'lsa, bemalol nogironligi bor shaxslarimiz ham bizdagi aytib o'tdim yuqorida 20 ga yaqin nogironligi bor shaxslarimiz ham bemalol shu summani oladi, qolganlar bilan bir xil tarzda. Yo, bir qo'li yo'q, misol uchun xodimimiz bor, ishchimiz bor. Ularda bugungi kundagi sharoiti, imkoniyati, ya'ni protez qo'li bilan video kamera kuzatuvi, misol uchun tahlil qilish, analiz qilish kabi hujjatli ishlarni amalga oshirib bera oladi. Yoki 3-chi guruh nogironligi bor qizlarimiz upakovshitsa boshqa bo'lib ishlab beradi. Shunaqa imkoniyatlardan keng foydalanamiz. Ularning imkoniyati yetarli darajada ish beramiz demoqchimanda. Toshkent viloyatida 90 nafarga yaqin ayollardan iborat dugonalar jamiyati tashkil etilgan ekan. Bu tuzilmaning maqsadi haqida bizda lavha bor. O'zim bolaligimdan nogironligim bo'lganligi uchun bolaligimdan mana shu nogironligim sababli ko'p to'siqlarga tushgan holatlarga kamsitishlar, men simastik holatlarga ko'p uchraganligim uchun mana shu jamiyat
jamiyatni tashkil qilish xayoli kelgan. Mani maqsadim nima bo'lgan? Menga o'xshagan qanchadan qancha nogironligi bo'lgan shaxslar, ayollar bor, qizlar bor. Ular qanaqa holatda? Ularni kim himoya qilyapti? Ularga kim motivatsiya beryapti? Ular ko'chaga, hattoki ko'chaga chiqishga o'zlarida kuch topa olmaganlari qancha? O'shaning uchun keyin shularni ham iqtisodiy, ham ma'naviy, ham psixologik o'zining huquqini mukammal o'rgatish maqsadim bo'lgan. Asosan davlat grantlar loyihasida ishlayman. Birinchi grantim nogironligi bo'lgan xotin-qizlarni tikuvchilik kursida bepul o'qitib, ularga ish o'rin yaratish maqsadi bo'lgan. O'sha grant loyihasida olingan tikuv mashinalari bilan ularni ish bilan ta'minlangan. Ikkinchi loyiham ketma-ket bir yil o'zida ikkita loyiha olganman. Sport zal oldi ishining tagiga borardim, qarab turib, bular hozir meni ustimdan kulishadi, hozir meni masxara qilishadi degan xayol bilan kirmaganman. Lekin borib shug'ullanishim kerak degan tuyg'u bo'lganku, o'zimni sog'lomlikni tiklashim uchun kerak o'sha narsa deganman, lekin kirib bora olmaganman. Lekin nogironligi bo'lgan xotin-qizlarimiz ham bepul sport zal bilan sport bilan shug'ullanib, ham o'zlariga motivatsiya olishadi, ham o'zlari uchun sog'lig'ini qisman bo'lsa tiklab borishadi degan xayolda nogironlik bo'lgan shaxslar uchun bepul sport zalini tashkil qilish loyihasini yozganman. U loyiha ham tasdiqlangan. O'zim kutmagan edim to'g'risi. Hozirgi kunda o'sha 2021-yil u ham loyihamiz tasdiqlangan bo'lsa, hozirgacha 20 dan oshiq sport anjomlari bilan jihozlangan sport zalimiz bor. Hammasini faxrlanaman, chunki nimagaki ularning hammasi deyarli to'r devorchadan chiqmagan qizlar edi. Hozirda meni ular qo'llab-quvvatlashdi, chunki ularning yutug'i bu meni yutug'im. Undan oldingi yilga topshirgan qizlarimizdan 7 ta topshirgan bo'lsa, adashmasam 5 tasi listga kirgan. Ular ham mana shu, ular ham meni yutug'im, chunki ular mana shu narsaga erishish uchun, hattoki ular men kiraolmayman, bu faqat meni armonim degan holatda yurgan qizlarimiz listga kirib ketdi. Hech qachon farzandingizga sen nogironsan, sen hech narsaga erisha olmaysan degan fikr bilan farzandingizni sindirmanglar, chunki u insonlar sizi farzandingiz Allohga bergan dardi bilan, Allohga bergan mana shu sinov bilan shu kasallik bilan azoblanmadi. Lekin u insonlar nogiron bo'lsa-da, ular aqli juda ham joyida. Dunyo qarashi keng, faqat uni eshitadigan, unga to'g'ri maslahat bera oladigan, u qo'llab-quvvatlaydigan inson bo'lsagina bo'ldi. Ular darajada sog'lomna qila olmagan ish qilishga qodir inson. Studiyamizda ham lavhada namoyish etilgandek qahramonlar bor, ya'ni tadbirkorlik qilib, ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamni ish bilan ta'minlayotgan. So'z sizga. Biz mana 17 yildan beri nogiron bolalar, nogiron katta odamlarga uskunalar yasaymiz. Ularning ishini, ularning hayotini yengillashtirish uchun o'sha tiklanish degan uskunalarimiz bor, Umid Xadunov degan uskunalarimiz bor. Bizaga murojaat qiladigan ko'proq shu jamiyatga chiqaman, ishlayman, harakat qilaman degan nogironlar ko'p juda murojaat qiladi. Shularga individual razmerda, individual talabda yasab beramiz. Aytingchi, aynan nogironligi bo'lgan shaxslarning o'sha siz faoliyat boshlagan davrdagi murojaatlari bilan hozirgi davrdagi murojaatlari, ijtimoiylashuvga intilish borasida qanday edi-yu, hozir qanday? Ну, mana shu oxirgi 1 yil ichida 1 marta emas, 2 marta emas, menimcha 10 marta ochdi talab. Shu oxirgi 6 oy ichida adashmasam, shu 100 ta nogironga yordam berganimiz, uskunalarni yasab berganimiz bu bir belgida. Mana shu islohotni natijasi mana ko'rinadi-da mana shu. Bundan bir necha yil avvallari o'sha tibbiy texnikalarni, o'sha shunaqa uskunalarni ma'lum bir maxsus joylardan sotib olinardi. Hozir har bitta dorixonaga kiraylik. O'sha yerda mana shu tibbiy uskunalar sotilyapti. Demak, talab bor degan fikr bor-da. Sizlardagi tadbirkor sanoqlisizlar-da. Mani taklifim sizlarga va bularga qanaqadir yana qo'shimcha imtiyoz berish kerakdir. Nogironligi bo'lgan shaxslar hozir bunaqa aravacha emas-da, ko'proq qanaqa? Elektronli aravachada yuradi. Elektronli aravachani o'rta me'yori yaxshi. Bemalol o'sha ariqqa tushib ketganda ham tiklanib yurib ketadigan 10 million turadi-da. Barcha nogiron ham o'sha narsani ola olmaydi-da. Misol uchun ijtimoiy himoya agentligini registrdan o'tgandan keyin unga 10 million chiqmasligi mumkin, unga 6 million chiqib qolishi mumkin-da. U 4 millionni nogiron topish kerak-da aka. Nafaqat o'sha nogironlik aravachasiga qo'l protez, oyoq protez, misol uchun quloq, deylik, eshitish vositasi bor, 4 million turadi, ha? 4 millionligi yaxshi emas.
rostdan yaxshi emas. Chunki shig'irlab ketadi, chiyillab ketadi, ertaga buziladi. Uni 8,5 million turadigan nemetskiy texnologiya bilan u yaxshi, sifatli. Xaridorlar doirasi cheklangan o'zi, masalan. Shunda hammaga ham kerak bo'lavermaydi bularni. Bularga ham qandaydir imtiyoz berilsa davlat tarafidan sizlar ham nogironlarga ozgina qanaqadir yengillik bersangiz. O'zi bormi qandaydir imtiyoz? Hozir kunda imtiyozlar yo'q. Bu mahsulotlar boshqa mahsulotlar bilan teng ketadi. Soliqlar bo'yicha olib kirilayotganda haligi qismlarga ham hech qanaqa nima ololmaymiz. Imtiyoz yana masalan kredit masalasi bankdan kredit oladigan bo'lsak, hozir mana yaqinda tilla bilan ishlaydigan korxonalarga imtiyoz berildi-da, lekin bu sohada yo'q. Zamonaviy nogiron aravalarini ishlab chiqarish bo'ladigan tema bo'lsa, masalan, u juda ham nima deydi, riskimizni juda ham baland ushlaydi. Banklar uncha xohlamaydi bunaqa baland risk bilan kreditlar berishida. Biz hozir bosib o'tayotgan yo'lni rivojlangan davlatlar allaqachon boshdan o'tkazgan. Ehtiyojmand qatlamni rivojlantirish uchun bu davlatlar qanaqa tajribalarni qo'lladi? Bizda bu haqda lavha bor. 27 ming so'm. Bu pulga siz Toshkent shahri jamoat transportidan 15 marta foydalanishingiz mumkin yoki bu pulga bittagina lavash sotib olsangiz ham bo'ladi. Endi esa asosiy masalaga qaytadigan bo'lsak, butun dunyoda 700 milliondan ortiq kishi bir kunda 2,15 dollar pul topyapti. Bu o'ta qashshoqlik darajasi degani va bu aholi ko'pincha Afrika hududlariga to'g'ri keladi. Ulardagi ziddiyatlar va chekka qishloqlarda yashaydigan aholi juda ham abgor holda yashaydi. Butun dunyoda aynan qashshoqlikka qarshi kurashish bo'yicha turli dasturlar amalga oshirilgan, lekin COVID-19 pandemiyasi so'nggi 3 yilda amalga oshirilgan ishlarni chippakka chiqargan. 2022 yilda butun dunyoda qashshoqlarning umumiy soni 712 million kishini tashkil etadi va bu 2019 yilga nisbatan 23 million kishiga ko'pdir. 2022-2031 yillar uchun eng kam rivojlangan mamlakatlarga Doha harakat dasturi yangi imkoniyat eshiklarini ochmoqda. Bu dastur 2022 yil 17 martda qabul qilingan va Bosh Assambleya tomonidan 1 apreldagi rezolyutsiya orqali ma'qullangan. Ikkinchi qism esa Dohada 2023 yil 5-9 mart kunlari bo'lib o'tdi. Bu yerda keyingi 10 yillikdagi rejalar tasdiqlangan. Bundagi asosiy yo'nalishlar esa insonlarga sarmoya kiritish, qashshoqlikka barham berish va fuqarolar salohiyatini oshirish. Loyihada ilm-fan, texnologiya va innovatsiyalar kuchidan foydalanish asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Xalqaro savdo va mintaqaviy integratsiyani kuchaytirish, iqlim o'zgarishiga qarshi kurashish dasturda belgilangan eng asosiy yo'nalishlardan biridir. Ehtiyojmand aholini farovon hayotga qaytarish maqsadida bir nechta davlatlarning o'ziga xos dasturi bor, bulardan biri Braziliyada. Bunda Bolsa Familia dasturi orqali aynan mana shu qashshoq aholiga ma'lum bir miqdorda pul berilib, aynan bu pullar asosan ta'limga, sog'liqni saqlash va aholi huquqlarini himoya qilishga sarflangan va mana shuning natijasida aynan Braziliyada 13 millionga yaqin aholi qashshoqlikdan chiqarilgan. Jahon bankining aytishiga ko'ra, 2014 yilda esa aynan Braziliyada qashshoqlikdan chiqqan aholi soni 9% ga kamaygan. Bu juda ham yaxshi natija. 2004-2014 yillar oralig'ida esa aynan Braziliyada 28.6 million aholi qashshoqlikdan chiqib, doimiy ishga ega bo'lgan. Bu esa ularning hayot farovonligini yanada yaxshilagan. Hindistonda esa Mahatma Gandhi milliy qishloq bandligini kafolatlash qonuni 2005 yildan boshlab ishlagan. Bunda ham aholi bandligini ta'minlash hamma mamlakatlarga o'xshamaydigan tartibda amalga oshirilgan. Bu dastur yiliga har bir oilaga 100 kunlik ish imkoniyatini taqdim etgan, ya'ni millionlab kishilarni ishsizlikdan chiqarib, ularni davlat tomonidan tashkil qilingan turli infratuzilmalar qurilishga jalb qilgan. Dastur 2019 yil hisobotiga ko'ra 260 milliondan ortiq kishiga yordam bergan. Buning natijasida esa Hindistonda qishloq infratuzilmasi sezilarli darajada yaxshilandi va ishsizlik darajasi pasaygan. Ammo bu raqamlar Hindistonning umumiy aholisining 1/5 qismini tashkil etadi. Nogironligi bo'lgan shaxs ijtimoiylashuv, o'sha jamiyatda o'zini joyini topishi uchun uning irodasi ham kuchli bo'lishi kerak. Bu faqat unga tegishli bo'lgan qismida, lekin jamiyatda uning huquqlarini ta'minlaydigan sharoitlar ham bo'lishi muhim. Umuman bugun nogironligi bo'lgan shaxslarga berilayotgan imkoniyatlar, masalan, sizni qoniqtiradimi? Ko'cha-kuyda yurishda yoki transport xizmatlaridan qandaydir foydalanishda sizni huquqlaringiz inobatga olingan deya olasizmi to'liq? Ozgina qiynaladigan joylarimiz bor. Ya'ni hozirgi kunda mashinalar juda tez mahallalar ichida juda tez yurganligi sababli do'ngalaklar qo'yishyaptida. Ularni qo'yilgan ayrimlari bizni o'ylab chiroyli qilib oralarni chiroyli qilib ochib qo'yishyapti. Ayrimlarini umuman ochishmasdan shunaqa qo'yishyapti. Vaqti kelsa nima desam, o'chishda
ayniqsa to'kli aravachada o'tamiz, ko'proq to'kli aravachada bozorlik qilib ketayotgan paytimizda qo'limizda o'tayotganda qo'limizdan narsa tushib ketish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Yoki zaryadi kam bo'ladigan bo'lsa, shu yerga quvvati yetmaydi o'tishga-da. Men bir domlanchida shunaqani ko'rib qoldimki, qo'limda jani bordi, ham to'kimdi, aravachamda to'kim bor, kam edi. O'tib ketayotganda shuna zaryadga shunaqa kam edi, o'chib qoldi. Endi jiyanim yig'layapti. Ko'cha kuyda odam o'tmaydi. Shu domlaning ichida o'sha yerda juda qiynalganman. Men bu yerda vazirlik idoralariga qarata aytamanda bu yerda. Avtobus kelgan jarayonida to'xtaganda ovoz chiqsin. 93-chi avtobus keldi, 44-chi avtobus keldi, gapirishlari nima istagan? Bu nima uchun? Bu faqat nogironga emas. Hozir men bu narsani doim ta'kidlayman. Yoshlarimiz parishon xotir qo'lida smartfon, avtobus necha kelganini qaramay o'ynab o'tiradi, keyin ko'rib qolib yuguradi. O'sha monitorlar bor avtobuslarda. U reklama uchun emas-da u. Subtitr uchun u. Surda pirovod, u karsaqovligi bo'lgan shaxslarimiz uchun bu narsa. Pishoxot qilyapsiz, pishoxotdan o'tadi ariq. Biz yugurib o'tarmiz. Botir aka qanaqa o'tsin edi. Bu nogironga nisbatan haqorat. Svetoforlarimizni biz gavaryashik qilaylik. Biz 21 asrdamiz. Nogironligi bo'lgan shaxs ilgarigidek tilanch emas-da. Jamiyatdoshlarimizdan men xafa emasman. Balkim ular nogironni ko'rmagan bo'lishi mumkin. Lekin ko'rganingizda ham naqib ketmangda tuf-tuf qilib o'tib ketmang. Tadbirkor 200 ta odam ishlatadi. 100 ming dollar oyiga aylantiradi. 150 ming dollar plastmassa bilan shug'ullanadi. O'zi aravachada. Svetoforga kelgan cho'nchiyaga 5 ming beryapti. Voy baraka topkur. Men svetofordan o'tyapman. Sani 5 mingga men zo'r emasman. Bizni ongimizga, fikrimizga, tafakkurimizga shu darajada bir zaharli narsa moslashib qolgan. Nogiron degani bechara degani emasdi. Shaxsan men o'zim murojaatlarga borganman. Surxondaryo viloyatida chuqur qazib qo'ygan, ko'rpa yostiq qo'ygan nogironni o'sha yerga tashab qo'ygan. Bu g'alati emasmi bu? Samarqand viloyatida, Bulung'urmi adashmasam, men bu Elparvar bilan borganimda aytayapman buni. Nogironni karsaquvi oyog'iga zanjir qilib qo'ygan. Zanjirni 5 metrga tashab qo'ygan. Ya'ni uy ichida aylanib yuradi u. Vaqti bo'lgan nogiron chiqib, menda videolari ham bor, qo'yib beraman xolos. Chiqib ketgan nogiron, ota uni ona urib, yana olib kelib qo'ygan, uni syomka qilib, qo'shnisi tashlab beryapti bizga. Biz davlatdan so'rayapmiz, imkon qadar davlat beryapti, lekin jamiyatchi. Nogironligi bo'lmagan shaxslarchi. Ular ham men istardimki nogironlarga e'tibor qilishlarini. Nogironligi bor shaxslarni qo'llab-quvvatlash, yordam berish deganda ko'pchilik xayriya ihsonni tushunadi-da. Undan ko'ra o'sha sharoitni yaratib qo'y. Men bir nogironligi bor shaxs bilan bir suhbat o'tkazganimda aytgandilar, ular qaysidir universitetda dars berar ekanlar va shunaqa holatlar bo'ladiki, deydilar, meni nogironligimni esdan chiqarib qo'yishadi. Tez 3-chi qavatga chiqing deb buyruq keladi. Lekin shu holatda men xursand bo'laman, deyaptilar. Ya'ni o'sha jamiyatdan ajratilmayapti-da haligi nogiron. Ya'ni hamma inson kabi murojaat qilinyapti u insonga. Shuni istayaptilar-da, men shunda bilgan edim. Konvensiyada aytayapti-da, qarang. Nogironligi bo'lgan shaxslarni jamoatda va siyosatda faolligi oshirilsin deyilganda, agar nogironning o'zi deputat bo'lsa, bu tashkilotlar asli kerak ham bo'lmay qoladi. Nima uchun? Nogironni dardini o'zi nogiron yaxshi, men bu yerda o'tirganlardan Botir aka bilan men nogironlar dardini u nima demoqchi? Yarim taqalashdan biz tushunamiz-da. Nima kerak unga? Nima qilmoqchi kerak? Ya'ni ayollardan vakil o'ylanyapti. Ayollarni muammolarini hal qilishga, lekin shu nogironligi bor shaxslardan parlamentga vakillar kerak. Nogironligi bo'lgan shaxslarni ijtimoiy qamrab olishga qaratilgan asosiy tashabbus bor. Ya'ni elektron tijorat orqali protez, ortopediya buyumlari va reabilitatsiya texnik jihozlarini xarid qilish uchun voucher tizimi. Voucherlar qanday ishlaydi? Ular o'z egalariga qanday yetkazib beriladi? Bu tizim raqamlashtirildi va raqamlashtirish oqimi, ya'ni Uzun Market tadbirkorlik subyekti bilan hamkorlikda shunaqangi platforma yaratildiki, demak, mana shu platformada protez, ortopediya vositalari va reabilitatsiya vositalarini ro'yxatlari joylashtirilgan. Ana endilikda hozir mana shu platformani o'zida, deylik, 80 dan ortiq tadbirkorlik subyektlari bor. Bu degani, demak, anaqada fuqarolarimizda mahsulot tanlash imkoniyati bor va uni sifati yaxshilangan va shu bilan birgalikda nafaqat O'zbekistonnikini, balki o'sha Germaniya, Rossiya mamlakatlarini, xorijiy mamlakatlarini o'sha nima protez ortopediya vositalarini ham olish imkoniyati bor. Protez ortopediya vositalari tizimi o'zi muammoli bo'lgan. Ana endilikda davlat tomonidan 30 million so'mgacha
voucher shakllantirilgan. Ya'ni bu degani 30 million so'mgacha, demak, protez ortopediya vositalarini olish mumkin. Deylik, 10 million so'mlik elektron aravacha deylik. Oladigan bo'lsa, uni zaruratidan kelib chiqib voucher shakllantiriladi. Kimgadir 30 million, kimgadir 25 million. Ana endi o'sha o'ziga zarur oladi va deylik qolgan summa, misol uchun 25 million berilgan bo'lsa, 20 millionga olgan bo'lsa, 5 million summa o'zida kashbek sifatida qoladi fuqaroning. Ekspertimizning fikrlarini eshitdingiz. Mana shunday imkoniyatlar nogironligi bo'lgan shaxslarni jamiyatga qaytaradi. Ularni ishlashi va o'qishlari uchun umidlantiradi. Qiziq, protez va ortopedik buyumlar qanday ishlab chiqariladi? Ushbu mahsulotlar O'zbekistonda ishlab chiqarilyapti. Demak, jahon standartlariga javob beradimi? Biz protez va ortopedik buyumlar ishlab chiqariladigan korxonada bo'ldik. Endi hammani qiziqtiradi, oldin protez ortopediya moslamalari qanaqa beriladi, hozir qanaqa berilyapti. Oldimizda protez ortopediya moslamalari turibdi. Misol uchun son protezi misolida olsak, ya'ni 3 million deganda mamlakatdagi eskicha protez bo'lardi. Bu metallari, turbadan, mexanizmlari juda oddiy. O'sha eskicha oldindan ishlatib keladik va stapalari juda oddiy. Bugungi kunda esa zamonaviy mamlakatdagi pnevmatik uzellarga boy protez ortopediya moslamalarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. O'sha elektron, ya'ni home market deymiz, bugungi kunda o'sha fuqarolar tanlashi mumkin bo'lgan bozorga qo'yilgan. Minimal texnik talablarni ishlab chiqayotganda xalqaro standartlarga bog'liq bo'lib va texnik talablarni har bir korxona ro'yxatdan o'tayotganda biz alohida yozib o'tganmiz, ISO, ya'ni xalqaro standartlarni mana shu talablarga javob berish kerak degan talabni qo'yganmiz. Mana avtomat bo'ladi, mana sizga ko'rsatdim, mana uzel o'sha o'tirganda tizza avtomat bukilib, o'sha fuqaroga bemalol yurganda yoki xuddi odamlarning oyog'ida bemalol mana shunaqa harakatda yurish imkoniyati paydo bo'ladi. Jami olchin eski oldin reabilitatsiya vositalarini turi 18 turda edi, protez ortopediya moslamalarini turi. Hozirgi kunda o'sha mahsulotlardan turi 18 dan 30 turga kengaytirib bo'ldi. Bu degani klassifikatori bo'yicha 90 xildagi mahsulotlarni beradi. Buni o'sha har bir turi bo'yicha alohida yana ajratib chiqqanmiz. Bolalarniki, kattalarniki, ayollar, erkaklarniki deb 90 turdagi klassifikator bo'yicha bugungi kunda davlat subsidiya taqdim etib kelyapti. Hindistondagi Selco India kompaniyasi kam ta'minlangan oilalar uchun arzon elektr ta'minoti bilan ta'minlash bo'yicha muvaffaqiyatli loyihalarni amalga oshirgan. Ijtimoiy tadbirkor, endi mana sizga savolimiz bevosita. Aholi ehtiyojmand aholining hayotini farovon qilaman deb o'zi qandaydir bir noqulay vaziyatlarga tushishi yoki zararga kirib qolish ehtimoli ham bormi? Nima deb o'ylaysiz? Nogironligi bo'lgan shaxslarni ishga qabul qilayotgan tadbirkor, men yana aytaman, u darajada imtiyoz berganda ham zo'r bo'lib ketmasligi mumkin. Siz aytib o'tganingizdek, haqiqatan ham biznes uchun risk qilib pul tikishgan va inqirozga yuz tutadigan payt to'g'ri kelib qolgandi, chunki ularning mahsulotlarini hech kim sotib olmagandi. Biz savdo sanoat palatasi bilan birgalikda ushbu loyihaga qo'l urdik va ular uchun davlat tashkilotlari bilan birga anaqa shartnomalar qilishga yo'l topib berdik. Albatta, olma pish og'zimga tush degan bilan ish bitmaydi. Yaxshi niyat va katta kuch bilan ishlagan odamning barakasi bo'ladi. Bizda yangi qahramonlar bor. Sog'lom insonlar kabi jamiyatning faol a'zosiga aylangan shunday yurtdoshlarimiz borki, ulardan biz iroda va shijoatni o'rganishimiz kerak. Masalan, Akmal aka hozirda 39 yoshni qarshilagan qahramonimizga bolaligidanoq oyoqlari pand bergan. 12 yildan beri bu inson protez oyoqlar yasaydi. Buni qarangki, tushkunlik va umidsizlik Akmal akaga begona, u doim kulib turadi va fikrlari ham o'zi kabi samimiy. Men ismim Akmal, 39 yoshdaman. Chinozlikman. Chinozdan har kun kelib ishlayman shu yerga. Men bolalikdan nogironman. Shu tug'ma nogiron. 3 yoshimdan protez yuraman. Folder protezida yuraman. 12 yildan beri
ijtimoiy soha O'zbekistonda rivojlandi, bu tajribani qo'llasa bo'ladi degan xulosalarni o'zi qachon olamiz? Chunki har bitta sohada o'zi prognozlar bo'ladi. Yaqin 10 yillikdami yo 2 yillikdami, qachon rivojlanib ketadi bu soha? Ijtimoiy himoya agentligi tashkil topganiga mana salkam 1,5 yil vaqt bo'lgan bo'lsa, 1,5 yil vaqt ichida juda ham ko'p ishlar amalga oshirildi, lekin Bahodir aka aytib o'tganlaridek, haqiqatan ham qilinadigan ishlar juda ham ko'p, chunki kamchiliklar talaygina. Hozirgi kunda biz erishgan natijamiz shuki, qaysidir bino yangitdan qurilishi boshlansa, endi o'sha ijtimoiy himoya milliy agentligida inspeksiya tuzilgan. Demak, xulosa olinadi. Xulosa olinadi, ya'ni u yerda nogironlar uchun sharoit yaratilganmi? Ya'ni faqat talab qo'yiladi. Talab qo'yiladi. Bu yerda faqat qurilish tashkilotidan endilikda ijtimoiy himoya milliy agentligi inspeksiyasidan ham tegishli xulosani berilmaguncha u obyektga qurishga rozilik berilmaydi. Yana bitta narsani, zo'r narsani gapiradigan bo'lishibdi, nogironga bir stavka mumkin deb. Nogironligi bo'lgan shaxsga xohlagancha aqli, kuchi, shijoati, g'ayrati yetguncha unga berilsin bu narsa. Nima biz sog'lom insonga beryapmiz-ku? Nogironga kelganda nega ikkilanamiz? Ruhan, ruhan zaif bo'lganiga tushunamiz. Lekin u aqlan zaif bo'lmasa-yu, boshqa nogironliklari bo'lsa, unga beraylik. O'qituvchi bo'lsin u, direktor bo'lsin, hokim bo'lsin. Ijtimoiy sohalarda kichik tadbirkorlikni boshlamoqchimisiz? Kimga murojaat qilinadi? Qancha kredit beriladi? Xullas, savollar sizda ko'p. Javob esa navbatdagi lavhamizda. Ijtimoiy tadbirkorlik tushunchasi 19. asrda Yevropada, ya'ni 80-chi va 90-chi yillarda innovatsiyalarni qo'llab-quvvatlash hamda korxonalarni joriy etish maqsadida yuzaga kelgan. 2020 yil 24 martda Adliya vazirligi tomonidan ijtimoiy tadbirkorlik to'g'risidagi qonun loyihasi muhokamaga qo'yilgan edi. Aynan mazkur tashabbus orqali ijtimoiy tadbirkorlikni jamiyatimizga olib kirish hamda huquqiy asoslarni yaratish borasida amalda dastlabki qadam tashlandi. Ushbu yo'nalish ijtimoiy yordamga muhtoj qatlamni qo'llab-quvvatlaydi. Bu o'rinda esa hokim yordamchilarining o'rni ham tobora oshib bormoqda. Kredit masalasida mana hokim yordamchilarida mana puli ham bor, imkoniyati ham bor, sharoiti ham bor. Imkoniyati cheklangan fuqarolarga ham kredit ajratish umuman muammo yo'q. Faqatgina ularda mana o'zini yo'nalishi bo'yicha kasbga, hunarga ega bo'lsa, umumiy qaragan kichik mikro loyihalarni uyda o'tirib ham amalga oshirish mumkin. 3 milliongacha eng kam foizlarda kredit ajratishimiz mumkin va u ajratilgan kredit umuman garov talab etilmaydi. Kimlar ijtimoiy tadbirkor bo'la oladi? Birinchi va ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan shaxslar. O'qishni tugatgandan keyin 3 yildan oshmagan umumiy o'rta ta'lim, o'rta maxsus va kasb-hunar ta'limi muassasalari bitiruvchilari, mehribonlik uylarining 30 yoshga to'lmagan bitiruvchilari, jazoni o'tash muassasalaridan ozod qilingan shaxslar va boshqalar. Subsidiya mana shu ijtimoiy daftarlarda, ya'ni temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftarida turgan va ishsiz bo'lgan fuqarolarga ish qurollari olib berishimiz mumkin 10 million so'mgacha. Davlat hisobidan u qaytarib bermaslik sharti bilan ish qurollari bilan ta'minlanadi. Kredit hozirgi kunda 17.5%, foizi bor, ustama haqqi bor. Uni qaytarib berish sharti bilan mana shu 4 yil muddatga bo'lib to'lash imkoniyati mavjud bo'ladi. Hokim yordamchisiga murojaat qilgandan so'ng kredit olish tartibi qanday bo'ladi? Kredit juda ham oson. oila.kredit.uz portali bor, sayt yaratilgan. Uydan chiqmasdan, xohlasa mobil ilova orqali, xohlasa kompyuter noutbuklar orqali murojaat qilish mumkin. Faqatgina o'sha sharti o'sha o'zi turgan, o'zi yashaydigan mahallani belgilash kerak bo'ladi va o'sha yerda maqsadini ko'rsatib o'tadi. Nima bilan shug'ullanadi? Maqsadini yoritib, ko'rsatib, ariza topshiradi va arizani 5 ish kunida hokim yordamchisi ko'rib chiqadi. Bitta nogironga korxona yordam bermoqchi bo'ldi. Shu bilan biz endi asosan перечисление ishlaymiz, pul o'tkazib qiloqaning desak, yo'q menda dedi imtiyoz yo'q. Mana shunaqa homiylik qilmoqchi bo'lgan korxonalarga davlat tarafidan imtiyoz bo'lish kerak. O'sha soliq to'lashida, ko'p narsasida. Chet elga ko'p boramiz, o'sha yerda qiziqamiz. Mana shu mahsulotni sen nogiron qayerdan olding desam, a menga shu bitta fond yordam berdi. A u fondga kim pul berdi? A korxonalar tashab turadi. Ular qiziqadi pul tashab turishga. Sababi o'sha oxirgi
yillik daromadidan ko'rgan haligi nimadan imtiyoz oladi. Ular shu o'zlari qidiradi qaysi sohaga, qaysi fondga berishni. U yerda juda ijtimoiy loyihalar juda rivojlangan. Da, biz agar davlatga tashab qo'yib, yo bu nogironlarni davlat ta'minlash kerak deb o'tiradigan bo'lsak, hech qachon oldinda bo'lmaymiz. Va bizda ham mana mecenantlik faoliyati rivojlana boshlayapti va bu quvonarli. Botir aka, sizning ham taklifingiz bor? Men to'g'ri xalqimizdan iltimos qilib qolaman. Ya'ni o'zimiz kichkina transport vositamiz bor, ya'ni avtomobilim bor. Maoshida masofa olishga harakat qilaman, ya'ni ko'taroq olaman. Boshqa insonlarga o'xshab orqasiga taqab yuraman. U inson nimadir bo'lib to'xtab qolsa, ulg'irmay qolaman deganda, ya'ni mashina qo'lga o'tkazilgan, hamma narsa qilingan. Lekin vaqt kelsa shuna oldimga kirib oladi, yana joy ochishim kerak. Baraka topkunlar. Chet elda nogironligi bo'lgan shaxslar uchun avtomobillar moslashtirilgan bordi. Ko'chada agar nogironlarga moslashtirilsa $500 ketyapti. Undan ham kam ketdi. GMDagilar yo ko'chadan o'rganing, yo ko'chadagilar sizdan o'rgansin. Bilmadim, lekin nima bo'lganda ham nogironlarga moslashtirish harakatini qilaylik mashinalar. Yulduzxon, yaqin-yaqingacha bizda imkoniyati cheklangan degan ta'rif berilardi nogironligi bo'lgan shaxslarga. Bu bir necha yil avval nogironligi bo'lgan shaxs degan ta'rifga o'zgartirildi. Bu ishning to'g'ri bo'lganini isbotini yaqinda o'sha sportchilarimizning paralimpiyalarda erishgan g'alabalari misolida ko'rdikki, ular bu tushunchaning, ta'rifning nafaqat noto'g'ri, balki umuman o'rinsiz ekanligini isbotlab berishdi. Albatta. Aholining ehtiyojmand qatlamlarini faol tadbirkorlikka jalb qilish, korporativ ijtimoiy mas'uliyat tamoyillarini amalga oshirish va nogironligi bor insonlar uchun to'siqlarsiz muhit yaratish ijtimoiy tadbirkorlikning asosiy elementlari hisoblanadi. Biz ishonamiz, bir kun kelib hammasi bugungidan ham yaxshi bo'ladi. Faqat shu kunlarni tezroq ko'rgimiz keladi. Gapiringda bugunga yetarli. Mazmunli fikrlar uchun tashakkur.